alaykum qadrli talabalar men Jamol va feruza sizlarga funksiya uzluksizligi mavzusi bo'yicha tayyorlagan ikkinchi video darsimni e'tiboringizga havola etaman ushbu dars quyidagi rejalarni o'z ichiga oladi nuqtada uzluksiz funksiyalarning xossalari kesmada uzluksiz funksiyalarning xossalari hamda oxirgi reja uzluksiz nuqta uzilish nuqtalar va ularning turlari demak nuqtada uzluksiz funksiyalarning xossalari rejalari asosida ushbu darsimizni boshlaymiz teorema agar fx va jx funksiyalar haqiqiy sonlar to'plamida yotuvchi x to'plamda aniqlangan bo'lib ularning har biri x to'plamdan olingan a nuqtada uzluksiz bo'lsa u holda ularning yig'indisi ayrimasi ko'paytmasi va bo'linmalari ham shu a nuqtada uzluksiz bo'ladi bu teoremaning isboti limitga ega bo'lgan funksiyalar ustida arifmetik amallar haqidagi teoremalarni e, bevosita e, isbotlashdan kelib chiqadi masalan ikkita uzluksiz funksiyalar ko'paytmasi yana uzluksiz funksiya bo'lishini ko'rsataylik fx va j x funksiyalar a nuqtada uzluksiz bo'lsin mana bu teorema shartiga asosan mana bunday munosabatlarni biz bundan yozib olishimiz mumkin fx k funksiyaning x ga intilgandagi limiti a nuqtadagi xususiy qiymatiga teng bo'lsin funksiyani va j x funksiyani k intilgandagi limit qiymati e, shu j funksiyani a nuqtadagi xususiy qiymatiga teng bo'lsin u holda fx va j funksiyalar ko'paytmasining k aga intilgandagi limitini mana bunda yozishimiz mumkin limitlar ustida arifmetik amallarga amallarni demak o'rganganmiz va bu yerda xossalar ko'rsatib o'tganmiz aynan shu xossani qo'llayapmiz bu yerda endi biz mana bunday demak shartga ko'ra mana bul ikkalasini o'rniga f a va j a ni olib kelishimiz mumkin bundan fx x va j x funksiyalarining ko'paytmasi a nuqtada uzluksiz bo'lishi kelib chiqadi shu yerda quyidagicha eslatmani aytib o'tishimiz kerak ikkita funksiyaning yig'indisi ayrimasi ko'paytmasini uzluksiz bo'lishidan ularning har birini uzluksiz bo'lishi har doim ham kelib chiqavermaydi masalan bunga quyidagicha misolni aytishimiz mumkin fx x barobar x va j x barobar kosinus bir tasim x bunda k noldan farqli qiymatlarni qabul qilsa agar j x ga teng x 0 qiymati qabul qilsa ushbu funksiyalar ko'paytmasidan tuzilgan funksiyaning uzluksiz yoki uzluksiz emasligini ko'rsatish so'ralyapti bizga ma'lumki bularni ko'rinishdan, demak f(x) va j x funksiyalarini ko'paytmasini biz f(x) bilan belgilab olsak si, f(x) bilan u holda quyidagicha teng bo'ladi ks ko'paytiruv kosinus x, kopay x bir kosinus bir taqsim ga teng bo'ladi agar x 0 dan farqli bo'lsa 0 ga teng bo'ladi agar x 0 ga teng bo'lsa bu funksiya ko'rib turganingizda haqiqiy sonlar to'plamida uzluksiz bo'lgan holda jx funksiya mana bu joyga e'tibor berishimiz kerak kosinus bir taqsim x x barobar nol nuqtada uzluksiz emas ya'ni mana bu joyga biz agar nol qiymatni qo'yadigan bo'lsak ma'noga ega emas demak e, bundan e, yuqorida o'rgangan ta'rifimizni demak bemalol tushunib olishimiz mumkin funksiyalarni demak har biri uzluksiz bo'lmasa da ularni umumiy ko'paytmasi yig'indisi yoki ayirmasi uzluksiz bo'lishi mumkin ekan e, masalan mana bu misolni ko'rdik endi funksiyalarni ko'paytmasi, yig'indisi ayirmasini uzluksizligidan ularni har birini uzluksiz ekanligi har doim ham kelib chiqavermas ekan quyidagi misolni ko'raylik f(x) x funksiya modul ostida xga teng agar x 0 dan farqli bo'lsa 1 ga teng agar x 0 ga teng bo'lsa ushbu funksiyani x barobar nol nuqtada uzilishga ega ekanligi ko'rsatish so'ralyapti berilgan funksiya ko'rib turganimizdek haqiqiy sonlar to'plamida aniqlangan ya'ni minus cheksizu plus cheksiz oraliqda funksiyaning x barobar nol nuqtadagi o'ng va chap limitlarini hamda 0 nuqtadagi xususiy qiymatini hisoblaylik mana 0 nuqtadagi o'ng limiti biz mana bu modul ostida x ifodani olamiz demak bundan 0 ga tengligi kelib chiqadi endi f(x) funksiyasi uchun e demak 0 nuqtada 0 atrofida chap limitni hisoblasak u holda u ham 0 ga tengligi ko'rinib turibdi endi xususiy qiymatini qaraydigan bo'lsak mana bu bir munosabatni olishimiz kerak bundan ko'rinib turibdiki funksiyaning x barobar nol nuqtadagi o'ng va chap limitlari mavjud lekin ular mana bu 0 nuqtadagi xususiy qiymatiga teng emas bu esa berilgan funksiyani x barobar nol nuqtada uzilishga ega ekanligini ko'rsatadi keyingi reja kesmada uzluksiz funksiyalarning xossalari barcha asosiy elementar funksiyalar o'zlarining aniqlanish sohasida uzluksizdir buni biz funksiya tushunchasi mavzusida elementar funksiyalar rejasida barcha elementar funksiyalar va ulardan eng asosiylarini ko'rib o'tdik grafiklari va ular asosida xossalarni birma bir sanab tushuntirib o'tdim bundan tashqari siz maktab kollej kurslarida asosiy elementar funksiyalarni o'rganganingizda bevosita grafigini chizish orqali ularning barchasini o'zlarini aniqlanish sohasi uzluksiz ekanligini ko'rib o'tgansiz keling tarif asosida buni ko'raylik AB kesmada uzluksiz bo'lgan f(x) k funksiya quyidagi xossalarga ega bo'ladi AB kesmada uzluksiz bo'lgan funksiya shu kesmada chegaralangan bo'ladi ya'ni shunday musbat kal son topiladiki x a ayu b kesmada joylashganda f(x) ning moduli k dan kichik yoki teng bo'ladi ikkinchi xossa AB b kesmada uzluksiz bo'lgan ef iks funksiya shu kesmada eng kichik m va eng katta m qiymatga ega bo'ladi agar fx iks funksiya a b kesmada uzluksiz bo'lib a nuqtada musbat yoki manfi. b nuqtada esa manfiy yoki musbat bo'lsa fx funksiya a b kesmaning hech bo'lmaganda bitta nuqtasida nolga aylanadi navbatdagi reja uzilish nuqtalar va ularning turlari funksiyani a nuqtada uzilishiga ega ekanligini quyidagicha talqin qilish mumkin aytaylik f(x) k funksiya haqiqiy sonlar to'plamida yotuvchi ix to'plamda berilgan bo'lib ks to'plamdan olingan a nuqta x to'plamning limit nuqtasi bo'lsin tarif x a ga intilganda f(x) k funksiyaning limiti mavjud chekli bo'lib u b ga teng bo'lsin ammo bu qiymat a nuqtadagi funksiyani xususiy qiymatiga teng bo'lmasin yoki x a ga intilganda f(x) funksiyaning limiti cheksiz aniqroq qilib aytadigan bo'lsak yana pilus cheksiz minus cheksiz bo'lsa yoki funksiyaning limiti mavjud bo'lmasa f(x) funksiya a nuqtada uzilishga ega deyiladi demak ushbu munosabatlarda qaysidir bitasi bo'l o'rinli bo'lsa agar funksiya A dan o'ngda va chapda aniqlangan bo'lsa ammo a nuqtada uzluksizlikning to'rtta shartidan aqalli bittasi bajarilmasa f(x) funksiya x barobar a nuqtada uzilishga ega bo'ladi uzilishlarni ikki asosiy turga ajratiladi birinchi tur uzilish va ikkinchi tur uzilish birinchi tur uzilishni quyidagicha tushunish mumkin efks funksiyaning a nuqtadagi chap limiti va a nuqtadagi o'ng limitlari mavjud va ular chekli bo'lsa, ya'ni uzluksizlik shartlaridan ikkinchisi bajariladi va qolganlari yoki yani bo'lmasa ulardan aqalli bittasi bajarilmaydi bunday holatni e biz birinchi tur uzilish yani deymiz endi buni ta'rif asosida quyidagicha tushunishimiz mumkin agar va chap limitlar mavjud funksiyani o'ng va chap limitlari mavjud va chekli bo'lib mana bu ularni bir biriga tenglik munosabatlaridan birortasi o'rinli bo'lmasa a nuqta f funksiyaning birinchi tur uzilish nuqtasi deyiladi endi ikkinchi tur uzilish nuqtasi qanday bo'ladi ikkinchi tur uzilishni quyidagicha tushunishimiz mumkin fx funksiyani x a ga intilgandagi limiti o'ngdan yoki chapdan plus minus cheksizga teng yoki boshqacha qilib aytganda ta'rif yordamida agar hech bo'lmaganda fx x funksiyaning a nuqtadagi o'ng va chap limitlarini birortasi mavjud bo'lmasa yoki cheksiz bo'lsa a nuqta fx funksiyaning ikkinchi tur uzilish nuqtasi deyiladi agar a nuqta uzilish nuqtasi bo'lsa u holda u nuqtadagi o'ng va chap limitlar ayrirmasiga fx funksiyaning a nuqtadagi sakrashi deyiladi va u mana bu munosabatga teng bo'ladi buni ko'rganimizda demak funksiyani a nuqtadagi sakrashi deb tushunishimiz kerak uzilish nuqtalar va ularning turlarini topishga doir misollarni ishlash namunasini ko'raylik fx barover, x x ya'ni bu funksiya quyidagiga teng minus birga teng bo'ladi agar x manfiy qiymatlarni qabul qilsa 0 ga teng bo'ladi agar ikiz, bolada, x 0 ga teng qiymatni qabul qilsa 1 ga teng bo'ladi x musbat qiymatlarni qabul qilsa ushbu funksiyani x barobar nol nuqtada uzilishga ega ekanligini ko'rsatish so'ralyapti demak uzilish nuqtalari va ularning turlarida o'rgangan ta'rifga ko'ra quyidagicha bajaramiz bu funksiya haqiqiy sonlar to'plamida ya'ni minus cheksiz va plus cheksizda aniqlangan uning x barobar nol nuqtadagi o'ng va chap limitlarini topamiz demak funksiyani 0 nuqtadagi o'ng limiti deganda demak nimani tushunamiz mana bu 1. demak 0 e, dan o'ng tomonda joylashgan qiymatlar ya'ni 1. birga teng natijasi endi nol nuqtadagi chap limitni qaraylik u holda demak mana buni tushunamiz minus 0 ga chap tomondan kelingan tomon demak minus bir ko'ryapmizki o'ng va chap limitlar mavjud lekin ular bir biriga teng emas endi berilgan funksiyani x barobar nol nuqtadagi xususiy qiymati 0 ga teng ular ham bir biriga teng emas demak uzilish nuqtalarini ta'rifiga ko'ra bu birinchi tur uzilishga misol bo'ladi ya'ni x barobar nol nuqta demak nuqtada funksiya birinchi tur uzilishga ega ekan keyingi misol f x barobar ikki darajasi 1 taqsim k funksiyani uzluksizlikka tekshirish so'ralyapti yechish efk funksiya nolni demak o'ng tomondan limitini qaraylik bu yerda demak 2 darajasi bir ki, x ikdagi mana bu x ksga demak nolni qo'yadigan bo'lsak tabiiyki aniqmaslik kelib chiqadi ya'ni bu o'ng limit cheksiz va funksiyani chap limiti esa nolga teng bu ko'rinib turibdiki ikkinchi tur uzilish ta'rifidagi aytilgan holatga to'g'ri kelyapti demak funksiya x barobar nol nuqtada ikkinchi tur uzilishga ega ekan keyingi misol sinus x minus x plyus bir barobar nol tenglamani nolu 3 pi taqsim ikki kesmada ildizi bor yo'qligi aniqlansin ho'p buni ham demak e'tibor qilsak funksiya haqiqiy sonlar to'plamida aniqlangan bundan tashqari x barobar nol va mana bu 3 pi taqsim ikki chetga mana bu kesmani chetka qiymatlaridagi nuqtalardagi qiymatlarini topadigan bo'lsak aniqroq mana f nol sinus 0 minus nol plyus bir sinus nolda demak nol, ga teng natija 1. ho'p ikkinchi tomondan 3 pi taqsim ikki nuqtadagi qiymat funksiyani sinus 3 pi taqsim ikki minus uch pi taqsim ikki plyus bir natijada demak mana bu minus bir qiymatga teng bo'lgani uchun bu ikkalasi qisqarib natija minus uch pi taqsim ikkiga teng bo'ladi yuqorida o'rgangan ta'rifimiz, ta'riflarimizga tushadi ya'ni nol uch pi taqsim 2 kesmaning chetlarida funksiya turli ishorali qiymatlarni qabul qilyapti demak e, mana funksiyani, e, funksiyani, bu funksiyaning demak uzluksiz funksiyaning xossasiga asosan bu kesmada hech bo'lmaganda bitta ildizga ega bo'ladi demak quyida men sizlarga nuqtada uzluksiz bo'lgan va kesmada uzluksiz bo'lgan funksiyalarning xossalari uzilish nuqtalari va ularning turlarini ta'riflar va misollar yordamida tushuntirib o'tdim yuqorida sizga mustaqil ishlash uchun bir qancha topshiriqlarni taqdim etmoqdaman albatta siz ushbu topshiriqlarni yozib oling va quyida o'rgangan tariflarimizga asosan misollar ishlash namunasiga ko'ra ishlashga harakat qilib ko'ring bu bilan siz funksiya uzluksizligi mavzusini demak shu rejalar asosida bemalol ishlash ko'nikmasiga ega bo'lgan bo'lasiz bu misollar yordamida quyidagi keyslar bankidan taqdim etilayotgan keys shartlarini bajarib ko'rishingiz ham mumkin bo'ladi yoki quyidagi misolni ishlash orqali quyidagi funksiyalarning grafiklari yasalsin mana bu funksiyaning grafigini yasay. bu funksiya qaysi nuqtalarda uzluksiz va qaysi nuqtalarda uzlikli ekanligini aniqlang uzilish nuqtasidagi funksiyaning qiymatini hisoblang grafigini chizish yordamida endi yuqorida mavzuda yuqoridagi mavzuda funksiya uzluksizligini ta'riflari yetarlicha o'rganildi funksiyaning nuqtada va kesmada uzluksizligi tushuntirib berildi va yetarlicha misollar bilan buni izohlab ko'rsatib berdim shu asosda demak mana bu keysda taqdim etilayotgan savolga javob berishingiz mumkin endi bu masalani yechish davomida aytaylik sizda muammo kelib chiqdi bu muammoni asosiy sababini ko'rsatishga harakat qiling yakka ya holda yoki guruh guruh holida endi funksiya uzluksizligini topishda işte. mavzuda keltirilgan ta'riflardan va misollarni ishlash namunasi yordamida hamda funksiyaning grafigini chizish bilan yuqorida so'ralgan barcha savollarga e, asosli tarzda javob berishga harakat qiling bu bilan siz mantiqiy fikrlash ko'nikmangizni ozgincha bo'lsa ham o'stirgan bo'lasiz yuqorida o'rganilgan barcha tushuncha ta'rif formulalar hamda misollar yordamida mana bu nazorat savollarida berilayotgan savollarga javob bering hamda og'zaki nutqingizni ushbu mavzu bo'yicha olgan bilim ko'nikma malakalaringizni demak mustahkamlab oling ushbu mavzu yuzasidan siz o'ylagan va e, so'ramoqchi bo'lgan misollar masalalar hamda ta'riflarni quyida keltirilayotgan adabiyotlar ro'yxatidan topib olishingiz mumkin bo'ladi va bu orqali siz qo'shimcha mavzu e, sifatida de, demak mavzularni to'liq va batafsil o'rganish imkoniyatiga ega bo'lasiz bundan tashqari siz uchun qo'shimcha adabiyotlar hamda internet manbalarini taqdim etmoqdaman bu bilan siz demak elektron darsliklar e, maxsus uslubiy qo'llanmalar yordamida mavzuni mukammalroq o'rganish imkoniyatiga ega et, bo'lasiz e'tiboringiz uchun rahmat sizlar bilan feruza jamolova bo'ldi